Mega kimyo to'plami molar konsentratsiya 81-chi masala. Demak, molar konsentratsiyalar nisbati 4 3 bo'lgan 2 eritmaning umumiy hajmi 28 litr. Agar ikkala eritmada bir xil miqdorda erigan modda bo'lsa, konsentratsiyalar kichik eritma hajmini aniqlang degan ekan. Litrda molar konsentratsiya bu hajm birligida erigan modda miqdori. Ya'ni SM'ni Yani molar konsentratsiyasini topish uchun biz molni litrga bo'lishimiz kerak, ya'ni hajmga bo'lishimiz kerak. Bu yerda n ikkala et tomon uchun ham bir xil, ikkala eritma uchun ham masalan birinchi eritma desak va ikkinchi eritma. Bevosita jadvalga aylanib ketadi bu. Xo'p. N ikkalasi uchun ham bir xil, ya'ni erigan modda Erigan moddalar bir xil miqdorda olingan deyapti. Lekin bizdagi hajmlar hajmlarimiz, ya'ni V1 bilan V2 hajmlarimiz bir-biridan 4 va 3 nisbatda farqib turibdi. Ya'ni umumiy ularning yig'indisi 28 litr ekan. 28 litr ekan. Molar konsentratsiyalar farqi, molar konsentratsiyalar farqi esa 4 va 3. Hajm bilan molar konsentratsiya ikkala eritmada bir-biriga teskari proporsional bo'lganligi uchun bu biz hozir teng nimaga qo'yib olamiz. Demak, 4x plus 3x teng 28. Demek 7x ga bu teng bo'ladi. Barobar 28. X imiz teng 4. Demek x imiz 4 chiqib turgan payt, mana bu 4x 4 kere 4 16 ga aylanadi. 16 ga va mana bu 3x esa mana bu 3x 3 kere 4 12 ga aylanadi. Demak, ikkala eritmaning umumiy hajmi 28 litr bo'ladi ekan bo'lsa, birinchi eritmaning hajmi mana bu birinchi eritma. Mana bu esa ikkinchi eritma. Birinchi eritmaning hajmi 12 litr, ikkinchi eritmaning hajmi esa 16 litr bo'lgan ekan. Endi buni qo'yib oladigan bo'lsak, birinchi eritmaning hajmi demak 12 litr. 12. İkinci eritmanın hacmi ise 16 litre bugün iken. Demek birinci eritmanın miktarı yani molu 4 kere 12 48. İkinci eritmanın molu ise bu ham 48. 16 kere 3. Yani ikkala eritmanın miktarı bir xil. Hacmi molar konsentratsiyalar mana bu SM bular 4 va 3 nisbatda degan 4 va 3 nisbatda kelasi bir-biriga 4 va 3 nisbatda berilgan lekin bularning hajmlari mana bu hajmlari bir-biriga teskari proporsional bo'ladi ya'ni 3 va 4 nisbatda ya'ni 48 da 4 molar chiqarishimiz uchun kichik songa bo'lishimiz kerak 12 ga bo'lishimiz kerak 48 12 ga bo'lsak 4 bo'ladi 48 ni 16 ga bo'lsak 3 molar bo'ladi. Demak bizda masalada so'ragan joyi konsentratsiyasi kichik eritma mana bu 3. 3 molar. 3 molar eritmaning bu 4 molar. 3 molar bo'lgan eritmaning ya'ni ikkinchi eritmaning hajmini toping degan ekan. Hajmini. Demak bizda 16 litr bo'ladi hajmi. Shunaqasiga javob B javob chiqadi.